Bunisi 90dan balandroq, unisi undan ham novcharoq ekan, balandroq ekan bunisi. Arashan Edilbay. 1 yil boqishibdi, aprel 1 yil boqilibdi, qo'zilikda olingan ekan. Buni yana ham tarbiyalab, yana ham boqsa, ozgina boqsa, bundan ham chiroyli o'zgarib ketadi. Buni ishqibozlari o'zlari bilishadi qanaqa boqsa. Mana sirg'asi 5 keli qo'ylari ekan, Qirg'izistonni qo'ylari, qo'chqorlari. 5 ki 1 yil bo'lgan ekan olishganiga, aprel, o'tgan yili aprel oyida olingan ekan. Почти deyarli 1 yil bo'libdi, 11 oy. Qo'chqorlar mana o'ta chars ekan, uchi yuribdi. Mana oqib qolgan qo'chqor emas. O'zini разрез lari mana ajoyib chiroyli, разрез lari ham bor. Kelishgan qo'chqorlar, eksterierlari zo'r, chiroyli. Yeb ichishisiga javob, a 1 hafta 10 kun, 1 oyga ham javob bularga. Ya'ni yemasa ichmasa bunaqa semirmaydi. Yemoq ichmog'iga 1 oy javob. Aloqaga chiqaverasizlar shu nomerlarga: 0046. Mana o'sha Edilbay qo'chqorni balasi, mana o'shandan tushgan balasi 3 oylik bo'libdi endi. 3 oylik, chars ekan, lekin eplab olmayapti janavar. Ha, orqalari разрез lar kelishilgan ekan. Uchta balasi bor ekan. Mana janavar, mana arqama arqa 12, 13, 16-dekabrda tug'ilgan ekan. Qora 13-da tug'ilganmi? Ha, 13-da. Mana shu qorasi 13-da. Bunisi nechi qo'lingizdagi? Ana shu 16. 16, oxiri shu tug'ilgan, a? Mana otasiga o'xshagan qizil ekan. Mana bunisi 13da tug'ilganda endi, yo'q, 16da. Ha. 16, buni oxiri mana shu tug'ilgan ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Qiziqqan ishqibozlari bo'lsa, qo'zisini ham sotaman deyaptilar, lekin go'shtga so'ygani sotilmayar ekan otalari. Endi bular qo'zi, hali so'yib ham bo'lmaydi. Sog'liqlarchi, sog'liqlarni ham sotamizmi ishqibozlar bo'lsa? Ishqiboz o'zi sotaveradi. Ishqibozlarga sog'liq nechi yoshi, qanaqa, nechinchi tug'ish bular endi? Bular uchinchi. Uchinchi tug'ish. Uchinchi, to'rtinchisi ham. Uchinchi, to'rtinchi tug'ish ekan. Mana unisi. Olti tish, to'rt tish, tug'ishi. Sakkiz tish ekan. Ikkinchi, ha, bunisi to'rt tish ekan demak. To'rt tish, olti tish, shunaqa ekanda, sakkiz tish. Ishqibozlar bo'lsa sotiladi mana. Qo'zilari, o'sha mana qo'chqorni qo'zilari ekan shular. Sog'liqlar. Ballari uchovi ham qo'chqor ekan. Janavarlar. Uchalasi ham qo'chqor. Ishqibozlar faqat so'ygani bo'lsa sotmayman deyaptilar. Otalarini. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani hamisha hammani qo'rasi mana shunaqa qo'ylarga, qo'chqorlarga to'lib, toshib, chorvalarga Alloh baraka.